Jizzax viloyati bo'ylab ekspeditsiyamiz davom etadi. Biz Peshag'or g'ori tarafga qarab yo'l oldik. Yo'limizdan esa qadimgi To'rtko'l tepa arxeologik obyektining xarobalari uchradi. Ko'rib turganingiz To'rtko'l tepa manzilgohi bu qadimgi karvonsaroyning o'rni deb e'tirof etilmoqda. Bu yerda o'sha tuyalarga dam berilgan, otlarga dam berilgan yem-xashaklar berilib, ularning oziq-ovqati ta'minlangan. Qolaversa, aholi savdogarlarga xizmat ko'rsatishgan, savdogarlar bu yerda dam olib, undan keyin yana yo'llarida davom etishgan. Usurshona o'zini geografik joylashuviga muvofiq yana bir jihatdan qulay joyda joylashganki, bu mana bu xalqaro bordi keldi, savdo sotiq, ipak yo'li kabi mana shunday haligi karvonlar savdosi bilan, elchilarni safari bilan, sayyohlarni sarguzashtlari bilan bog'liq yo'l shahoblariga juda qulay joyda joylashgan. Mana hozir tasavvur qilsak, O'zbekistonda mana g'arbiy, janubiy viloyatlariga boriladigan bo'lsa, markazdan, Toshkentdan albatta Jizzax orqali va Jizzaxdagi temir darvoza, endi uni Amir Temir darvozasi ham deyishadi. Shu yerdan o'tgan va bu yerga endi Samarqand, keyin Qashqadaryo, keyin Surxondaryo, Navoiy, Buxoro, to bu yerga Xorazm, Qoraqalpoq. Avval ham xuddi shunday bo'lgan. Teskarisi ham xuddi shunday. Bu yerga endi Chochiloq, undan keyin Janubiy Qozog'iston, O'tror, undan keyingi yana mana Turkiston va bu yerga Xitoyga ulanib ketadigan yo'llar. Vodiy, Surshonani markaziy shaharlari. Mana shunday joyda joylashgani uchun savdo sotiq uchun bir qator maxsus inshootlarni qurilishiga, imoratlarni qurilishiga bu asos bo'lgan. Mana shunday inshootlardan bittasi bu karvonsaroy.